Assalomu alaykum. Tezkor xabar. Barcha xabardor bo'lsin. O'zbekistonda 1-oktyabrdan bekor qilinadi. Tadbirkorlik subyektlari uchun ma'muriy soliq yukini yanada kamaytirish, biznesning qonuniy manfaatlarini himoya qilish tizimini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident farmoni qabul qilindi. Farmonga ko'ra 2021 yil 1-oktyabrdan quyidagilar bekor qilinadi. Qat'iy belgilangan miqdordagi jismoniy shaxslardan olinadigan daromad solig'i to'lovchisi bo'lgan yakka tartibdagi tadbirkor tomonidan soliq organlariga soliq hisobotini topshirish majburiyati. Alohida tayyor import iste'mol tovarlarining bojxona deklaratsiyasi rasmiylashtirilgan sanadan keyin 12 oy o'tgach sotuvga qo'yilishi hamda chakana savdoda realizatsiya qilinishiga qo'yilgan taqiq bekor qilinadi deyiladi xabarda.